Zerikib qolmadinglarmi? Maktab bolalarini ovozini eshityapsizlarmi? 10-o'rta umumta'lim maktabi, Toshkent viloyati Nurafshon shahrida, Oppoq MFda turgan joyimiz mana. U bizni labo turibdi. Mana shu labodan katta ko'chagacha 300 metr. Bu laboni oldida turgan 3 mashina tosh, bu yerda keyin taxtalar ko'rmayapti. Bir 3 xona, 4 xonaga bo'ladigan lombozga taxta, mana bu lombozga taxtalar hammasi. 7 mashina шлакоблок, eski российский шлакоблок dan. Российский emas, oldingi qilingan baquvvat шлакоблок dan. Mana bu yerda bir 4 yil tosh bor. Betonni sinig'i, betonga solishga. Mana bu imoratlarimdan ikki etajga mo'ljallangan, hamma joy армированный, monolit anaqalarga quyilishga. Mana qarang, ikki qator шлакоблок bilan qilib, bu yerda 1,5 g'isht pishgan g'ishtdan terilib, yana pishgan g'ishtlari qolganini ham terib olsa, mana bu joyga oshxonaga yetadi pishgan g'isht, issiqroq bo'lib turadi. E'tibor bergan bo'lsanglar, armaturalari ham baquvvatlarini qo'yganmiz hammasini. Полный hammasi армированный, hammasi mana eski fermalar bor, boshqa bor, hammasini baquvvat qilib qo'yganmiz. 4,5 mingdan sotigiga hamma narsa qoladi bu yerda. Hamma narsa qoladi. 4 sotik. U mana bu yerda душевой qilib qo'yganmiz yozgi, ustalar uy joy qurishiga mana bu yerga tapchan qilib qo'yganmiz yozgi. Shu yerdan yo'l qoladi. Qolgan 2 sotik joyi qoladi, mana bu uyga tegishli. Uni ham kelishsanglar, u 2 sotigini ham gaplashamizda, 6 sotik qilib olasizlar. 13 metr, 45 metrmi shunaqa. Undan tashqari alohida 3,5 ga 5 darvozaxonasi bor. Aloqaga chiqinglar, bu uchastka o'zimniki. Dokumentini qilyapmiz. Mana bu uyda meros hujjatlari, уже dak hujjatlarni berib qo'yganmiz. Nasib qilsa 2-3 oyda bo'lib qoladi. Savol javobi boshqasi directga yozinglar, telefon qilinglar, qolgan hammasini tushuntirib beraman. Mana bu yerdagi lomboz taxtalar ham, eshiklar ham bir 50 ta eshik bor. Yetib qoladi, lombozlarga yetib qoladi, mana bu betoniylarga yetib qoladi, mana bu hammomiylarga yetib qoladi. Uy joyi endi yangi g'ishtdan qurasizlar, nasib qilsa, Xudo xohlasa hammani omadini bersin. Aloqaga chiqaverasizlar. 4,5 ming so'mdan, 4,5 ming dollardan 4 sotik. Imoratlari bilan, imorat emas endi, mana bunga ham ancha-muncha xarajat ketgan. Mana шлакоблок lar terganmiz, boshqa qilganmiz, o'zimiz mehnat qilganmiz. Bu kovlani полный monolitga ikki etajga katta sexgami, boshqagami deb boshlanishida qurganmiz. Taglari juda mustahkam, video rasmlari bor, ko'rsataman. Rahmat e'tibor uchun. Bahavo joylar, zo'r joylar, спокойный, tinch joylar. Тем более maktab. Shundoq chiqdingiz maktab. Shundoq chiqdingiz bog'cha. Mana bu bog'cha. O to'g'rida agar gumbaz ko'rinib turgan bo'lsa, masjidning gumbazi. Bu yog'imizda ham mana masjid bor 200 metrda. Hozir uni ham ko'rsatamiz, Xudo xohlasa. Mana masjid. Mana shu masjiddan svetofor bor, 200 metr kirib kelasizlar. E'tibor uchun rahmat.